Assalomu alaykum, qadrdonlar. Так, ko'kalarimiz chiqishda davom etyapti. Xudo xohlasa, mana bir kunlik kurkalarimiz endi mana uyqudan turib, o'ziga kelishyapti. Mana buni hozir olib ketishadi. Yana chiqishda davom etyapti. Xudo xohlasa, mayda 10-15lariga bir oylik, 40 kunlik qilib, hamma vaksinasini qilib, xudo xohlasa, заказ olyapmiz. Hamma vaksinasi bo'ladi, bir oyda vaksinalar tugaydi. Xudo xohlasa, H9largacha qilamiz, оспа sini qilamiz, bir oydan keyin sotuvga chiqarib yuboramiz, xudo xohlasa. Оспа nima deganlar uchun, chechak, chechakka qarshi, do'stlar. Mana, xudo xohlasa, 40 kunligi hamma vaksinasi bo'lgan 100 000 so'm. O'shanga заказ olyapmiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Manzil: Samarqand viloyat, Payariq tuman. Доставка lar mavjud. Xudo xohlasa, mayda 10-15lariga заказ olyapmiz. Kunlarimiz qoladi, bemalol tashqarida o't o'lan yeydigan bo'lib qoladi. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.